Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imiz мебельник ka oq свет aralashgan kombinatsiyasi bo'ladi. Yaqinroq olib kelasiz, obunachilarimizga tushuntirib qo'yamiz. Xo'p, 7 million 800 ming so'm narxini oldindan aytib qo'yamiz. 7 million 800 ming so'm vodiy bo'ylab доставка si, установка si ichida. Xo'p, u narxni ichiga nimalar kiradi degan obunachilarimizga, bu narx ichiga спальник imiz bor. Matraslari 1,70 ga 2,20 santimetr bo'ladi. Ikki tomonlama ортопедический. Buni taylari mexanizmli. Ikkita, uchta sonda yukini yig'ishtirib qo'yaveradi. Bu yerdan ham ancha narsa solib foydalansanglar ham bo'laveradi. Matrasiga 5 yil garantiyasi bor. U tumbadan tumbaga doir necha razmerga tushadi deb so'rashadi ko'pchilik. Xo'sh, tumbadan tumbaga doir 260 santimetr joyimizga tushaveradi. Bonusi mana bunaqa sofa sondiqlari bor. O'zi aslida sofa sondiq yarim sondiqda bo'ladi. Bu butun sondiqqa ham biz bonus sifatida qilib qo'yilgan. Buni trimod razmerlariga kelsak, trimoyimiz 1,30 bo'ladi. Razmeri, oynalari sensorli, yoniga полка li qilib ishlov berilgan. Shkafimiz o'zimiz ana shu trendda bo'layotgan 6 xona. Bu razmerlari 240 ga yerdan 210 santimetr bo'ladi. Chuqurliklarini ham ko'rib qo'yasiz. 55 santimetr. Вешалка ni qo'yib ilganingizda bemalol to'g'ri turadi вешалка. Xo'sh, buni мужской tomonida dazmollangan shimlarni ilgani сушилка siga to'g'ri qilingan. Chekalarini yevro stilda, yevro кромка bosilgan. Ayniqsa e'tibor qiladigan tomoninglar, bozordan farqi shkaf tepasi двойной ishlangan и mana uzun temir ruchkamizdan oltita qo'yilgan. Shu farqi. Hattoki oyog'ini ножка siga dov temir narsa qo'yilgan. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqa olasizlar.